chet elda ishlamoqchimisiz? Talab va takliflarni hamda borayotgan mamlakatingizdagi muloqot tilini o'rganing. Sinalmagan kishilarning o'zicha qimmatli maslahatlariga emas, ishonchli manbalarga murojaat eting. O'zbekiston Respublikasi Bandlik va Mehnat munosabatlari vazirligi huzuridagi Tashqi mehnat migratsiyasi masalalari agentligida siz xorijda mavjud ish o'rinlari va shartlari haqida kerakli ma'lumot olib, shuning barobarida mehnat migrantlari uchun mo'ljallangan imtiyoz va kafolatlarga ega bo'lishingiz mumkin. Boshqa iqlimga mos tayyorgarlik ko'ring. Hujjatlaringiz to'g'ri va to'liq rasmiylashtirilganmi? Ko'zdan kechiring. Xavfsiz yo'lni tanlang. Yodda tuting, mehnat migrantlari uchun avia va temir yo'l chiptalarini sotib olish uchun chegirma va imtiyozlar mavjud. Xorijda yashash joyiga ro'yxatga qo'yish hamda ishlash uchun ruxsatnoma, patent olib berishga o'zicha yordam berishni taklif qiluvchilar paydo bo'lishi mumkin. Biroq, yodda tuting, pasportingizni boshqalarga ishonib topshirmang. O'zingiz yetarli bilim va malakaga ega bo'lgan mehnat sohasi va ish turini tanlang. Shoshma-shoshatlik bilan mehnat shartnomasini imzolamang. Shuningdek, yodda tuting, og'zaki kelishuvlar xatarlidir. Mehnat shartnomasida oylik maoshingiz, ish tartibi, dam olish kunlari va boshqa huquqlaringiz ko'rsatilganligiga e'tibor qarating. Huquqlaringiz poymol qilinsa, odam savdosi yoki boshqa jinoyatdan jabrlansangiz, yoxud hujjatlaringizni yo'qotsangiz, sizni himoya qiluvchi tashkilotlar bor. Odam savdosidan jabrlangan shaxslarga yordam berish maqsadida tashkil etilgan Respublika reabilitatsiya markazida shoshilinch tibbiy, psixologik, ijtimoiy va yuridik yordam ko'rsatiladi. Odam savdosidan jabrlangan shaxsga aylanmaslik o'zingizga bog'liq.